söyleyeyim. Siz özünüzde bu narsanı ifade etib verdiniz. Katta rahmat, maladets. Rahmat Dedim bu sizin. ilahi ayol marafonumuzda katnaşken ekansız, doğru mu? Nasip kılıp ki katlaştım. Ben bundan çok da kursam var. Ben grupa gelip taşım. İlahi ayol likvidasiya guruhu da mı okuyanlar? Ha, Ha. likvidasiya. Kırıp çıkıp yurdum boşu da. Ben sizi her bir de Instagram'daki ton afirmasyon hamasını yazıp boşanan okup borardım. Kegen mesela o şanaka ilohi ayol kursuda kırdım de kırganımdan kegen uncha anaqa ahamiyat bermadim. Dars o'tishingizni menga juda ham yoqadi. Sizga qanaqadir o'sha ilohiy nuringiz, ilohiy jozibangiz bordi. Menga ovozingiz, men nechta psixologlar, nechta anaqa o'sha motivatorlarni ovozi menga uncha kelmaydi. O'tkazib yuboramanda. Imingda har safar qo'ygan postlaringizni alohida e'tibor beraman. Bundan sizni menejerlaringizdan xabardor. Çünkü menga juda yoqadi ovozlaringiz. O'zim ham o'shandan ruhlanaman-da. Odam qaysidir tarafdan energiya olishi baribir ham bilar ekan-da. Albatta. Menga yoqadi. Qaysi maqsadda kelgan edingiz bu treningga? Ilohiy ayol treningimizga? Men yig'laveraman. Mani oilam 17 yillik turmushim bor, 3 ta farzandim bor. 3 ta farzandim juda ham hammamiz hammamiz yaxshi tashqi ko'rinishdan bizaga havas qilmaydigan odamni o'zi yo'qda. Lekin oilada har bir oilada nuqson bo'ladi, qanaqadir kamkus bo'ladi. Bizada pul, yashashga sharoit, farzand, yetishmovchilik, kamchilik bo'lmagan. Bizada siz aytgan o'sha er-xotin bir-birini yo'qotib qo'ygan deb siz aytasiz, men ko'p ahamiyat beraman bu narsaga. Sani borligingcha o'sha borligingcha sevgan eringni sani yo'qotib qo'ygan, nimaga san uni o'zgarishini kutyapsan degan gaplaringizdan keyin man kursingizdagi har bitta texnikalarni, har bitta meditatsiyalarni hammasini ishonasizmi, 3 kunda uxlamasdan umuman uxlamadim. Tong otib ketsa, voy tong otdi, hozir nonushta qilishim kerak, bolalarimga choy quyishim kerak, qulog'imda naushnik, qo'limda ruchka, sochimga tiqib qo'yaman. Har bitta meditatsiyani, hamma texnikalarni bittalab yozaman qilaman. Hamma kursingizni shu ochilgandan beri bir marta ochib ko'rmadim. Shu bittasida o'zidayoq manga ta'sir qildida. Ongni boshqarish, yangi dasturlash, eskilardan voz kechish, ular bilan xayrlashish, eski ustozlar bilan xayrlashish, hamma texnikalarni qilganimdan keyin ichimdan shunaqa, bilasizmi, shunaqa yig'i keldi. Men shunaqa anovi o'zimdan anaqa yangi tug'ilgandek bo'ldim deyman. Keyin mana guruhda mani erim mani yaxshi ko'radilar-da. Men buni bilaman, bilsam ham yana ko'proq sevgi talab qilar ekanman. Hamma narsani guruhga kelgan asl sababi biz er xotin ikkalamiz bir birimiz yo'qotib qo'yganimiz sabab bo'ldi. Keyin men erimni topdim. Erim mani topdi desam ham bo'ladi. Oldingilari man kim bir narsa desam erimga, qaysi ustozing o'rgatyapti sanga bunaqa qiliqlarni deyaverardilar-da. Man ko'chadan o'sha siz aytmoqchi bo'lgan ustozlar, o'sha ota buvalarimiz, o'sha karmadan kelgan gaplardan qaysi ustozing sanga o'rgatyapti, san bunaqa emassan, hozir aytadilar, ana ustozingmi, ha ko'p yashasin ko'p yashasin deb qo'yadilar-da. Keyin dars qilsam ham 2 soat 3 soatlab qolib ketib eshitsam ham borib tegmanglar, mayli bo'lsin. Umuman anaqa mana shu ilohi ayol kursida mani natijalarim juda katta bo'lgan. Mayli, afsuslanish anaqasi yo'q, hozir svet o'chib qoldi, svet bor joyga ketyapman tali ustoz. Chunki men sizni ko'rish uchun hozirgi ana restoranda bo'lyapti-ku, o'shanga ham boraman xudo xohlasa. Man o'sha yerda tushaman agar anaqa bo'lsa. Man hamma ayollar ilohi ayol kursida agar mumkin bo'lsa, masalan, men aytaman,
Men 5 minut bo'lsa ham qanaqadir ishxonamga kelib, o'zini hayotidan norozi bo'layotganlarga, hayotidan qoniqmayotganlarga ham 5 minut bo'lsa ham siz o'sha o'tgan darslaringizdan shunday chetga olib gapiramanmi? Ertasi kuni o'sha lisimas keladi. Antiga ayol qani? Meni so'rab kelishyaptida. Chunki men ilohiy ayol kursida o'tgan texnikalarim, hamma narsamni o'sha meditatsiyalarimni hammasini yozgan paytimda meni ongim tarjiman o'zim qanaqadir o'sha Dilafruzni men o'zim anaqa o'zim rahmim ketdi-da o'sha Dilafruzga. U qanaqa yashadi shu payt ichida? Qanaqa qilib bu o'sha bolalariga ona bo'ldi? U Dilafruz qanaqa sizga eriga xotin bo'ldi ekan deb men o'zim daje o'sha Dilafruzga rahmim kelib qoldi-da ustoz. Mana birinchi kungi o'sha 3 kun uxlamasdan qilgan natijam birinchi kunni o'zida menga natijasini ko'rsatdi. Mani erim uyga sovg'alar bilan anaqa kelib, mani quchoqlab, menga aytdilar, "Ha, senga vahiy keldimi?" deyaptilar-da. Mamanda, "Ha, chutda ham yaxshi, juda ham boshqacha bo'lib qolding, men qo'rqib ketyapman. Chutda sen nimadir bo'ldi senga, sen o'lib ketib qolasan shekilli, tushingda kimdir ko'rdimi, sen ketasan dedimi xotin deyaptilar-da menga. O'shanaqa, o'shaning uchun bu natijalarimni men gruppada ketma-ket yozmanmanda, hamma qilmaganini qilsin gruppada, menga o'xshab e'tiborsiz qoldirib, mayli hamma ham pul to'lash qobiliyati bor, lekin o'sha kurslarni bittalab, o'sha texnikalarni bittalab bajarib natijaga erishgan odam o'zidan keyin yana 10 ta natijaga erishishga sababchi bo'lishini ham bildim-da. Aha. Ajoyib. Uyda oilamda o'sha xo'jayinim ham qaynanam ham aytadilar, o'zimni qizlarim aytyaptilar, "Aya, siz mana shunaqa darajada o'zgardingizki, odamni bizga muomalasi ham o'zgardi, odamni bizga e'tibori ham o'zgardi. Biz oldin masalan xayr ada desak, xayr bolalarim, hozir ketayotganda mani o'pib qo'yasizlarmi? Chunki men erim meni o'pib qo'yganda qizlarim qarab xayrlashadi-ku baribir. Adam siz o'zgardingiz, deyapti. Siz shunaqa o'zgardingiz, deyapti. Erim adam shunaqa o'zgardilar. Ustoz, siz birinchi aytganingiz gapingiz borda menda juda miyamga qattiq ongim ostiga judayam o'rnashib qolgan gap. Siz birinchi kimdandir kutmang, bering. Bering natijasini, javobini kutmasdan bering degan gaplaringiz borku, o'sha natijasini berdi. Men faqat berdim. Mehr, e'tibor, o'sha anaqa ilohiy nur deydi-ku, o'sha nur mandan chiqdi-da. Men buni sezdim. Malatsiz. Keyin o'sha javob menga keldi. Turmush o'rtog'im tarafidan menga keldi. Hozir menga mandan xo'jayinim menga umuman pul bermasdilar, chunki men o'zim pul topganim uchun menga umuman pul bermasdilar. Men ham erim menga ham pul berishini, menga ham kiyimlar olishini xohlardim-da, umuman bermasdilar. So'ragan taqdir qanaqa kerak emas-u, hozir so'ramasam ham beradilar. Umuman so'ramasam ham menga qattiqki o'zlari topib menga yoqadigan narsalarni, meni ajablantiradigan narsalarni topib, qara men senga nima olib keldim, qara men senga nima olib keldim. Bozorda man Feruza bilan bo'lishdim, adasi bozorga tushayotgan kursi olib ketdi. O'tgan yilgi etigim chutda sal manga anaqa qilyapti desam, "Sen bozorga borguncha men sani kartangga pul tashlab qo'yaman." Men so'ramadim, ustoz. Men so'ramadim. O'zidan o'zgaryapti, to'g'rimi? O'zidan o'zgardi. O'zidan o'zi bu 17 yillik, 17 yil men erimdan kutganman. 17 yil erim menga pul berishini kutganman. Chunki men erim o'qiyotgan paytida turmushga chiqqanman, faqat men pul topganim uchun, faqat men pul berganim, pul oilaga tikkanim uchun menga pul kelmagan. Erim tarafidan menga pul kelmagan. Mana 17 yil degandan keyin men shu kursni o'qib natijaga chiqdim deyman.
Mən dərsi biləsin, dərs fiyat hama dərsi mənim boynum dedi. De, azı xoceynim hama dərsini özləri, oylilərini ki çiz səfər aldılar, yaxşı oylı görərlər, yetərlər. Dərs fiyat dolab qoydum xatın, sıra yaxşı otursaylar, mən xursam bulamam. Muzuru pulunu yap doladım, suğu pulunu doladım. Boy adası, rostamı, man, çünkü man bunlar sarak gibi oraya gəngem manu. Şuna da kursam bu gitsem, dərc etdilər. Bu, mən iki gün kemiyman ki, işte böyle bana. Mənim kartınca pul taşıp koydum. Azıq ki, bu türüyle mənim gelişim ki. İyin zor narsa bilərsiz mi? Tali ustozni mən. Erimi, erimge pul geliş okumu. Mən erimge her pul bergenler de etemem ki. Karin, mən sizge çüntür bir olamam mı? Yok mu bu narsanı karin? Mən ulege pul menga beradilar, sovg'alar beradilar. Ku har safar xursand bo'lib, adasi bundan ko'p barakangiz ko'p bo'lsin iloyim. Menga berdingiz, Xudo sizga bersin deymanmi? O'sha kuni erimga juda pul tushar ekan-da, esrazi menga telefon qo'yibdilar. Xuddi men sababchiman-da bunga. Rafruz, saman yer. Sizni bo'laman. Siz sababchisiz bu yerda. Mana shu narsani tushuning. Bilasizmi, nega siz sababchisiz? Siz turmush o'rtog'ingizga motivatsiya va energiya bera oldingiz. Qanchadan qancha ayollar bera olmaydi bu narsani? Tushunyapsizmi? Shuning uchun turmush o'rtog'ingizni pul yo'llari ochildi. Shuning uchun turmush o'rtog'ingizni daromadi ko'tarildi va siz turmush o'rtog'ingiz uchun qadrli ayolga aylandingiz. Albatta, bu sizni hurmatingiz. Rahmat ustoz. O'zlari ham aytdilar, keyin sira telefon qilinglar deb menga qarang. Men mo'jiza natija deb bu. Dilafruzdan menga bugun ertalab aytuvding yoki kecha aytuvding. Adasi boshlaqa, men bugun bilasanmi? Men kutmagandim. Men даже bugun 100 dollar kutmagandim, bilasanmi? Men bugun shunaqa pul topdim. Yarmi saniki. Yarmi saniki. Mashnaqa har bir kunda 2-3 marta telefon qilib, mashnaqa deganlarda men aytaman deb. Ular umuman tushkunlikka ham даже tushib qoluvdilar. Qanaqa bo'lar ekan? Yangi yilgacha, keyingi yilda yana bitta qo'shimcha joydan ish topaman, o'tdan smenani ko'paytiraman yoki частный klinikaga ishga kirib olaman. O'tdan yaxshi bo'ladi, bolalar katta bo'yapti deb o'ylayapti. Keyin o'shunaqa deb ketgan kunlari ham menga kechqurman guruhga tashlagandim. Yo'q, anaqaga tashladim, Firuzaga tashladim. Menga shunaqa zo'r sovg'alar olib keldilar. Pullari yo'q bo'lgan paytda ham menga sovg'alar topib keldi-da. Ertasi kunga erim zavodishchi odeleniya qilib tayinlashdi-da. Erim telefon qo'yibdi, tez bolalarni olgin. Toshkentga 3 xotin deyaptilar. Adasi tinchlikmi desam, meni tabriklar, zavodishchi odeleniya bo'ldim. Oh, adasi rostdanmi deyapman. Ha, sen duo qilding ertalab. Men Xudodan shunaqa so'radim, mana shu men xursand bo'lsa bu oilam xursand bo'lsa rizqini bergin deb so'radim. Sen mana shuncha duo qilding, men zavodishchi tez bolalarni olib kelgan, tez kelgan menga premiya tushdi. Bordik, aylandik, maza qilib uyga kelganimizdan keyin erib ketdilar-da. Mani moshinam haqida umuman o'ylamasdilar-da. Men Nargiz o'rtog'imga ham aytib, to'rtta balon yangi qo'yib berdilar birinchi qor kunida. Senga oldinlarimni moshinamga даже benzin ham qo'yib bermasdilar-da. O'sha natijalarimdan даже to'lqinlanib ketdim-da. O'zimga kelib. Ilohi ayol kursida farzandlarim bilan bo'lgan munosabatim. Chunki men erim bilan yaxshi emasmanmi? Ular bilan ham ularga vinimani ajratmasdan qo'limga olib, srazi SMS. Siz meni yaxshi ko'rmaysiz. Siz menga e'tibor bermaysiz. Siz menga umuman qaramaysiz. Siz menga hech narsa bermaysiz. Faqat negativ fikrlar, negativ narsalar bilan primoydaman. Eshikni boshdan eshikni qulflab qo'y, o'zicha. Faqat negativ narsalar bilan o'ylab, kechasi bilan o'zimni boshimni og'ritib yashagan ekanman. Hozir o'sha ongim osti siz aytgan texnikada yozinglar yozib o'zingizlarga anaqa yozib qo'yinglar degan joyingizda men 10 talab yozdim.
10 talab, 20 talab yozdim. O'zimni ongimni dasturlashni har bittasini eskilarini o'chirib yangisini yozdim. Yozdim, o'chirdim, yozdim, o'chirdim. Hammasini qildim. 3 kunda man amallab o'zimda qanaqadir kuch keldi. И o'shani yozib chiqqanimdan keyin man aytdim, man bitta bloknot to'ldi даже. Katta bloknot to'ldi. Man rasmini tashlab beraman. Mana shunaqa bloknot to'ldi. Hammasi to'ldi. Yana o'zimdan ham qo'shib yozganim sababli, chunki yaxshiroq ta'sir qilsin, yaxshiroq o'qiydi. Har bittasini yozganim uchun juda ko'p daftarlar bo'lib ketdi, lekin man hayotda bunaqa konspekt ham yozmaganman. Lekin Dilafruz, chuqur ishladingizda o'z ustingizdan. Chuqur qattiq ishladingiz va hattoki shu darajada kuchli energiyangiz bilan turmush o'rtog'ingizga ruhlantiruvchi ayol bo'la oldingiz. Farzandlaringizga motivatsiya bera oladigan ona bo'la oldingiz. O'zingiz uchun esa mana shuncha yaxshi mana har bir hayotimizda tashqi dunyoda bo'layotgan voqealar bizning ichki dasturlarimiz natijasida. Siz o'zingizni tashqi dunyoyingizni shunday go'zal qilib yarata oldingiz. Bu hammasi sizning ana o'sha 3 kun bloklaringizni yechib, ongingizni qayta dasturlaganingiz sabab bo'ldi. Da, shunaqa to'g'ri aytyapsiz. Ich har bitta o'sha kalma bilan ishlash anaqa texnikasida ham ajdodlardan keladigan o'sha modellar, ajdodlardan keladigan gap, so'zlar, hamma narsasi siz aytgandek to'g'ri. Hammasi 100%. Biz lekin anglamas ekanmiz bu narsani, tom ma'nosiga yetmas ekanmiz. Chunki yuzaki qarab o'tib ketar ekanmiz-da. Hozir даже siz ettiz. Sen atrofingdagi odamlar, masalan, aks buzulaga qanaqa? Sekin sekin man o'zim o'zgardim. Hayot dasturimni, ong dasturlarimni o'zgartirganim sababli turmush o'rtog'imni 100%, 100% deb man to'liq ayta olaman. 100% o'zgardilar. Man o'zlari oldin ovqat qilardilar, qarashardilar. Orada mana shunaqa negativni hayot bo'lgani uchun uni tashlab qo'ydilar. Keyin yana hozir tiklandimi? Kecha ovqat qilib o'tirimizda iy xolam telefon qilib qoldilar, de kuyoviz ovqat qilyaptilar. Voy Dili, tinchlikmi? Ha, Anvar bilan yarashdingmi? Voy, o'zimdan uyaldim. Ustoz, shu gap uchun man uyaldim. Man etmasam ham bozorlik, narsa, hech narsa etmasam ham hech qachon ishdan kelayotganlarida menga telefon qilib kelmasdilar-da. Mana shu yaqin 5 yil ichida munosabatimiz juda buzilgandi. 6 yil deylik, 6 yil ichida judayam yaxshi emas ahvolda edi. Tashqi ko'rinish yaxshi, lekin biz o'zaro o'zimizni o'sha aqliy jamiyat uchun biz ko'p kuch sarflab hamma narsani a'lo darajada ko'rsatish uchun juda ko'p kuch sarflagan ekanmiz. Siz aytdingiz, aql jamiyat bilan ishlaydi, odamlar bilan ishlaydi dedingiz. Men o'sha narsani nimaga energiya ko'p sarflagan ekanmanu, qalbga energiya qancha kam sarflaganimni men tushunib yetdim. Buni tushunish uchun ilohiy ayol kursida o'qish kerak ekan. Chunki buni anglash uchun obязательно o'qish kerak ekan. Chunki men u narsani tashqi jamiyat uchun, odamlar uchun yashab bor kuchimizni ketkazib uyga kelganda hech narsasiz qolar ekan. Chunki men shunaqa yashadim. Odamlar nima deydi? Odamlar nima deydi? Voy, erim anaqa bo'lib qolsa odamlar nima deydi? U narsa umuman kelmas ekan. Umuman ularga kuch sarflagan kuchi, ularga sarflagan energiyani, ular o'ylagan, o'ylab ayolimizda ketkizgan energiyani uni to'ldirish uchun biz qancha kuch yig'ishimiz kerak ekan. Man Albatta. bu Dilafruz aziz. 6 yil ichida turmush o'rtog'im bilan. Gapiring, gapiring, eshityapman. 6 yil turmush o'rtog'im bilan munosabatim yaxshi bo'lmagan paytda har bir ayol qayerdandir cho'kayotgan odam xaskaga ham ilinadi deydi. YouTube, Instagram, Telegram, hamma psixologlarga, hammasiga nechta qancha pul sarfladim, qancha pullar sarfladim, qancha
vaqtlar sarfladim. Bilasizmi, olaman kursisi, nafshni qo'yaman. To ovoz yoqmaydi, to o'tayotgan dars yoqmaydi, to nimadir bo'ladi de. Hech ularni ularni dars o'tish jarayoni yoki ularni nimasidir menga hech to'g'ri kelmadi. Ozgina ovozini eshitamanmi, srazu menga bo'lmadi. Bilasizmi, ilohiy ayol kursiga qancha summaligi daji hozir mani esimda ham yo'q. Chunki men bu kursni xuddi tekinga yutib olgan deyman. Tekinga yutib olgan deyman. Chunki men ungacha qancha pul sarflaganimni o'zim bilaman. Singillarim aytadi, voy opacha yana psixologiyami? Yana psixologiyami opacha? Qo'ying, bekor umringiz ketyapti. Qo'ying, bekor umringiz ketyapti. Bilasizmi, natijaga chiqishim uchun 3 kun sizni texnikalaringizni qildim. 3 kun. Men 6 yil kurashdim bu bilan. 6 yil. Даже erim senga vahiy keldimi? Nargi dunyoda kimdir chaqiryaptimi seni? Bunaqa yaxshi bo'lib qolding, ketishidan oldin odam yaxshi bo'lib qoladi-yu. O'shani aytyaptilar-da menga. Ilohiy ayol bo'ldim, demadingizmi? Na, aytdilar san. Men qo'rqib ketyapman sendan, deydilar. Men sendan qo'rqib ketyapman. Xuddi senga nimadir bo'lib qoladi bu turishing bilan. Mana ko'rdingiz, asabdan nimadir bo'lgandan bitta tarafim darzi. Bizda unaqa oilada tortishuv yoki urush janjal emas. Chunki men turmush o'rtog'im bilan sevishib turmush qurganim uchun o'sha erim o'zlari ham keyin kechagi safar o'sha gaplashib o'tirganimizda siz qaysidir Instagramdami eng yaxshi narsa o'tirib gaplashib olish. O'tirib gaplashib olish. Mana shu narsani qildim dema. Ey, men gruppadagilar bitta ikkitasi menga yozishdi-da. Siz qanaqa qilib natijaga erishdingiz deb yozdim. Eng yaxshi narsa o'tirib gaplashib olish. Men o'sha o'tirib xo'jayinim bilan gaplashib oldim. O'sha siz aytgan gap to'g'ri chiqdi. Sizni borligingcha yaxshi ko'raman deb sizga uylangan ayol, mo'jiz o'sha eringiz o'sha ayolni qidirayotgandir, siz hozir o'zgargandirsiz degan. Men uni yozib qo'yganman. O'sha postingizdagi gap menga xo'jayinim aytdi, sen shu darajada o'zgarib ketdingki, даже men seni oxirgi paytlar men topolmay qoldim. Men 17 yil oldingi uylangan Dilafruzimni topdim. Bilasizmi, ana bolalarim 17, 15 yosh, 16 yosh. Ularni oldida ham hozir qaramaydilar, quchoqlab oladilar. 5 ming bo'lsa ham o'tir, 10 ming bo'lsa ham o'tir. Qizlar o'zi qilishsin. Mana shunaqa bo'lib qolganmiz. Ito urushganimizdan qaynonam kecha erim ozgina davlinglar chiqsa, xotining bilan urushdingmi? Yo, aya, qo'ying, unaqa demang, ko'z tegib qolmasin. Hozir juda ham yaxshi yashayapmiz oxirgi bir oy. Даже men o'zim qo'rqib ketyapman, deydilar. Mo'jiza, natijami mo'jiza. Azizam, sizga o'xshab, mana shu o'zini qidirayotgan, oilasida tinchlik izlayotgan, turmush o'rtog'i bilan munosabatlarni tiklashni istayotgan ayollarga nima maslahat bergan bo'lar edingiz? Nima degan bo'lasiz? Hechdan ko'ra kech yaxshi. Hechdan ko'ra kech yaxshi. Men ilohiy ayol kursiga qatnashganimdan shunaqa darajada xursandmanki, sizga havasim keldi. Chunki siz qanchadan qancha oilalarni saqlab qolishga erishyapsiz, sizga qanchasi menga o'xshab gapira oladi, qanchasi gapira olmaydi. Siz qanchasi natijasini ko'rasiz, qanchasini ko'rmaysiz, Taliya ustoz. Agar men bugun efirga chiqmaganimda siz meni natijalarimni ko'rmasdingiz. Shunga o'xshab qanchadan qancha siz yordam berayotgan, sizni kursingiz yordam berayotganlari siz qanchasini bilasiz, qanchasini bilmaysiz. Men shu kursga qatnashish xohlayotganlar yoki oilaviy mojaroga kelib qolganlar. Bizni men shu kursda eshitayotgan hamma ayollarga aytaman. Bir qadam. Bir qadam. Men erim bilan kelishib qo'ydim. Yangi yilda oila bilan nishonlaymiz. Yangi yildan keyin yashamayman men san bilan degan. Qarang. Demak, bir qadam qolgan ekan meni ajrashishimga. O'sha ayollar hammasiga aytayotgan tilagim o'zingizlarni ongingizni o'stirish uchun, rivojlantirish uchun. Ana aytdingiz siz,
ayollar eri yursa folbinga boradi yo boshqa narsa qiladi. Undan ko'ra o'zimiz siz aytgandek chiroyli ilohiy ayol bo'lish uchun ilohiy ayol kursida o'qisak, hech kim bizning atrofimizdan ketib qolish tugul, naborot bizga yopishib ketadi. İlohiy ayol kursi siz aytgandek erkaklardan terib chiqdim bu mavzuni nomini dediza, ustoz. To'g'rimi? Erkaklar bizga o'sha nomni berdi. İlohiy ayol degan nomini berdi. Demak, o'sha menga o'xshab oilasi jar yoqasiga kelib qolganlar. O'zini pul oqimini yopib qo'yganlar, farzandlari bilan muomalasi buzilgan, oilasida notinchlik bo'layotgan hamma ayollarga o'zingizlarni o'stiringlar, ongingizni, dasturlaringizni o'stiringlar, rivojlaninglar. Ilohiy ayol kursini hamma texnikalarini bajarib, hammasiga qat'iyan rioya qilib, sizni har bitta berayotgan kurslaringiz bilan qadam ba qadam sizni orqangizdan qadamingizni tashlab sovunmasdan bosish kerak ekan. Siz tashladingiz o'shani o'qish kerak ekan. Siz yozdingiz o'shani o'qish kerak. Ilohiy ayol siz aytdingiz, osmonning 7-chi qavatiga ko'tarilib, ilohiy Alloh bilan yuzlashib Allohning nurini oladi. Qalbimizga soching dedingiz. Biz ayollar hammamiz ilohiy ayolmiz. Lekin biz o'zimizni yo'qotib qo'yganmiz. Ro'zg'or, o'sha ajdodlardan kelgan gap-so'zlar bilan hamma yo'qolgan. O'zini yo'qotganlar juda ko'p. Hammasiga tilagim ilohiy ayol kursini mana izabiliya kursiga yozildim kutib turibman xudo xohlasa o'sha har bitta kurs aytyapman-ku sovunmasdan qadamingizni bosaman sovunmasdan kurslaringizni olaman chunki men bitta kursingizni o'zida natijasini ko'rdim o'sha ayollar ham o'zlarini qatlagadir sarflayotgan pulini o'zini ongini o'sishi uchun rivojlanish uchun o'sha oilasini saqlab qolishi uchun o'zini o'stirib, o'zini hayotga realni qarab, o'zini fikrini o'zgartirish kerak ekan xolos. Biz o'zimizdan o'qqa cho'qqa urib salonga borib, hamma yo'g'imizni to'g'rilashimiz ham shart emas ekan. Men shunaqa bo'lganman. Men salonga borib, zo'r kiyinganman. Hamma pulimni ishlatardim. Yo'q, bilasizmi? Men shunday yursam ham, hozir bitta peshanamdan har kuni bitta o'pisha olaman. Ana. Ajoyib, ajoyib. Farzandlaring qanchalik baxtli, ona bilan otani baxtli ko'rgan farzandlar, ular qanchalik baxtli bo'ladi? Siz hozir mana e'tibor qarang-da, sizni oilangiz saqlab qolingani ertaga sizning farzandlaringizni komil inson bo'lib voyaga yetishiga ham yordam beradi. Ya'ni ota mehriga zor bo'lmaydi farzandlar, ona mehriga zor bo'lmaydi. Bu axir juda chiroyli-ku. Dilafruz, g'alaba muborak azizam. Rahmat. G'oliblikni epladingiz va men o'ylaymanki boshqa ayollar siz g'olibsiz azizam. O'ylaymanki boshqa ayollar ham o'z ustidan ishlab, o'zining buzg'unchi, negativ dasturlarini yechib oilalarini saqlab qolib baxtli ilohiy ayolga aylana olishadi. Lafrus azizam katta rahmat. Meni juda ham xursand qildingiz. Siz bilan 20 dekabr kuni alohida uchrashamiz. Xudo xolasa. Albatta. Albatta. Tantanaviy chiroyli ko'ylaklarda, chiroyli prichoskalar bilan uchrashamiz. Ilohiy ayol kursida men o'zimga o'zlashtirgan narsalarim juda ko'p bo'lgan. Har bitta ayol o'zini o'sishi uchun obязательно kim bilandir gaplashib emas, oddiy texnikalarni, o'zini buzg'unchi fikrlarini, o'zini o'sha eskidan yotib, o'sha siz aytgan eng chuqurga tushib ketib, bizni zaharlayotgan o'sha buzg'unchi fikrlardan xolis bo'lishimiz kerak ekan. O'sha ilohiy ayol kursida mana 8-chi ilohiy ayol kursini ochyapsiz, men aytaman, qam o'qish kerak. Qatga qancha pul sarflayapmiz ayollar masalan o'sha kursni oling ilohiy ayol bo'ling oilangizga yaqin bo'ling farzandlaringiz men butun dunyoga jar solgim keladi bir qadam yangi yildan keyin men turmushim уже ajrashaman eshikni ochib qizlar jensovet tirdim qizlarimga yana ajrashyapsizlarmi bo'ldi ajrashyapsizlar dedi mana shunaqadan keyin qizlar jensovet deyman-da hozir. Hozir uje unaqa deyishmayapti. Ha-ya, adam nima olib ketdilar sizga? Yoki nimani plan qilyapsiz? Qayerga ketyapsizlar uje? O'sishdi, bu g'alabalik siz aytgandek g'alabalik bu.
G'oliblik muborak azizam. Katta rahmat. Dilafruz, katta rahmat. Aziz ayollar, ko'rib turganingizdek, siz o'zgarsangiz, dunyo o'zgaradi. Turmush o'rtoqni o'zgartirish keragi yo'q. Qaynonani, qaynotani o'zgartirish keragi yo'q. O'zingizni o'zgartiring. Shunda butun dunyo o'zgaradi azizlarim. Katta rahmat sizga, Dilafruz. Salomat bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat, ustoz.